Kayfiyatingiz yo'q. O'zingizni chalg'itish maqsadida video ko'rib yotibsiz, man chiqib qoldim. Demak, bu bejizga emas, oxirigacha eshiting. Man sizni kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilaman. Yo'qmi? Biz sababini qilyapmiz, a? Harakat qilyapmiz. Yechimini axtaryapmiz, lekin buni yechimi kimni qo'lida? Allohning qo'lidami? Bizni kim yaratgan? Bizga o'sha sinovlarni, o'sha qiyinchiliklarni kim beryapti? Allohmi? Demak, biz Allohni esidan chiqqanimiz yo'q. Siz Allohni esidan chiqqaningiz yo'q. Esingizdan chiqarmang. Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandasini sinaydi. Yaxshi ko'rmaganini e'tiboridan chetda qoldirgan insonlarni, e'tiboridan chetda qoldirgan bandalariga hech qanaqa sinov bermaydi. Sabab ular dunyoda yashab oladi xolos. Jannatni umidida bo'lgan, Allohning jamolini ko'rishni umidida bo'lgan bandasiga sinov beradi. Dunyo shunaqa, sinovli dunyo. Bizi muammolarimizni yechimi Allohning qo'lida ekan, siz hech qachon g'amgin bo'lmang. Kayfiyatingizni hech qachon dunyo tashvishlari uchun, dunyo matohlari uchun kayfiyatingizni tushirmang. Allohga havola qiling. Hammasi uni qo'lida. Biz shunchaki sababini qilamiz. Alloh xohlasa, siz ilojisi yo'q bu narsani degan narsangizni ilojisini topadigan zot Alloh. Esingizdan chiqarmang.